Volida o'ziga xosligi bilan ajralib turuvchi, har Ramazonni ish boshlaydigan qo'shni iftor bozori bu yil ham gavjum. Aholi orasida Andijon ko'chasi deya nomlanuvchi mavzeda joylashgan bu bozorda mahalliy aholi tadbirkorlar o'zlari pishirib, uyda tayyorlagan turli xil oziq-ovqat mahsulotlarini sotadilar. Unda sabzavotlardan tayyorlangan salatlar, go'sht mahsulotlari, issiq non, quruq meva, shirinliklar va boshqa turli xil pishiriqlarni xarid qilish mumkin. Bosh shahrining markaziy ko'chalaridan birida joylashgan iftor bozori bu yil ham musulmonlarning muborak Ramazon oyida o'z ishini boshladi. Bu yerda mahalliy aholi, onaxonlar turli xil pishiriqlarni olib chiqib sotadilar. Shaharning markaziy ko'chasi chetida joylashgan iftor bozori faqat Ramazon oyi mobaynida faoliyat ko'rsatadi. Qariyb 10 yildirki, amalda odamlarning o'z tashabbuslari bilan paydo bo'lgan. Bozor har kuni iftorlik vaqti yoki ta'bir joiz og'iz ochishga 4-5 soat qolganda ish boshlaydi. Bu yerda kuniga 1000ga yaqin odam savdo qiladi. Bunga bozorda sotilayotgan mahsulotlarning cho'ntakbob va hatto uyda pishirilgandan ko'ra mazaliroq ekani sabab. Ko'pchilik shaharliklar shu bois ham iftor dasturxoni uchun lozim taomlarni xuddi shu yerning o'zidan xarid qilib qo'ya qolishni afzal ko'rishadi. Buni o'zlariga eb bilishadi. Mahfuza opa G'aniyeva har yili Ramazon oyida iftor bozorida savdo qiladi. Bugun ham u o'zi uyda pishirgan go'sht mahsulotlarini bozorga olib chiqqan. Qora rulet, o'pka, xaladiq, qazi, qartalar, hamma yo'larni pishirib olib chiqamiz. Hamma yo'q yangi, eski emas, svejiy bo'ladi. U pishirgan qazining 1 kilosini 940 so'miga, o'pkalarini 300 so'm, qo'z dumba, qorin va sigir tilini esa 600 so'mdan sotmoqda. Onaxon biz bilan suhbatlashar ekan, xaridorlar uning mahsulotlarini so'raydi va u endigina pishirgan issiq o'pka va hasibidan kesib sotadi. Yo'l chetidagi piyodalar yo'lagida yog'och va temir rastalariga mahsulotlarini qo'yib sotayotgan savdogarlarning xaridor chaqiriqlari tinmaydi. Issiq tandirdan uzilgan go'shtli non isi butun mavzeni qoplaydi va bir zumda xaridorlar tarafidan sotib olinadi. Tandirda pishirilayotgan osma go'shtning antiqaligi, yoqqa qovurilayotgan baliqning hidi esa xaridorlar e'tiborini tortmay qo'ymaydi. O'sh shahrining yashovchisi Olimjon Turg'unov iftor bozoriga nabirasini yetaklab iftorlikka yegani salat va non xarid qilgani kelgan. Bu ro'zani sharofati bilan mana uyga o'zi ko'ryapsiz, hamma narsa mo'l, yetarlik, haddan ziyod juda serob. Alhamdulillah, bu ham bo'lsa Ramazonni sharofati. Hammani yuzida xursandchilik, barakot. Mana men ham nevaramni yetalab shu yerdan xarid qilib bu narsa olib ketay deb kelgan joyim. Mahalliy rasmiylar har yili iftor bozorini markaziy ko'chada mashinalarning harakatlanishida tirbandlik paydo bo'layotgani sabab boshqa joyga ko'chirishga harakat qilib keladilar. Biroq bozor sotuvchilari noroziligi ortidan ular bilan muzokaralar o'tkazilib, bozor o'z o'rnida qoladi. Qirg'iziston musulmonlar idorasi Ramazon oyi 6 mayda boshlanishi, oyning ko'rinishiga qarab balki bir kunga farq qilish mumkinligi haqida ogohlantirgan edi. Respublikadagi barcha jami masjidlarda taroveh namozlari o'qilmoqda. O'sh shahridagi aksariyat masjidlarda xatma Qur'on kuniga bir poradan, ba'zilarida esa 3 poradan o'qilayotganini kuzatish mumkin. Qo'shni respublikalardan farqli olarak Qirg'izistonda yosh bolalarning masjidlarida juma va taroveh namozlarini o'qishlari uchun cheklovlar yo'q. O'zbekiston, Tojikiston va Qozog'istonda esa yosh bolalarning masjidlariga kirishlari nazorat ostiga olinadi. Shuningdek, o'sh shahridagi ayollar madrasalarida ham ertalabda xatma Qur'on o'qilmoqda. Ramazon oyida shaharning turli mavzelarida rasmiylar va tadbirkorlar xayriya, ihson, iftorliklar berish an'anaga aylangan. Xolisi 6 milliondan sal ko'proq Qirg'izistonning qariyb 83% musulmon hisoblanadi. Respublikada 2647 masjid, 107 madrasa va 2800 imom bor. Shohruh Soipov, Qirg'iziston, O'sh.